ortaklar. Hasbunallah. Bu yılda baştan geldi bilen. Tebrikliyim ben. Hurra! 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 Yangi 2021 o'quv yili boshlanishi munosabati bilan saf tortdirmiz. Harbiy tayyorgarlik o'quv markazining birinchi qaldirg'ochlari sifatida ana sizlar qabul qilinglaring. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana shu mudofaa salohiyatimizni oshirish uchun mana shu prezidentimizning tashabbusi bilan mana shu o'quv markazi yangitdan markazlashgan holda tashkil etilganligi bilan tabriklayman. Jurnalistika va ommaviy axborot kommunikatsiyalar universitetidan talabalar alohida sinov asosida saralab olinib, o'quv yili jarayon boshlanishi bilan yo'lga qo'yildi.